Puli yo'qda odamda o'nda yo'q bo'ladi. O'rtoq yarimda oldida ham puling bo'lmasa bir tiysin. Pul bo'lmagandan keyin bitta o'rtoq yarim emas, hech kimga kerak bo'lmay qolasan. Orqada hamma seni tomosha qilib turadi. Sen uncha shashilmay turgin, oz qol. Bu orqamda qarab turgan odamlar boru, tevalarga chiqib ketadi. Osmonlarda yuradi, uchib ketadi. Bu hamma yo'q zo'r bo'lib ketadi. Lekin odamni qadri, qimmatini odamni bilib olasan ekan. Buni Xudoyim sinov berganda, buni paytda bilasan ekan. Bunday qaraysan ekan yoningda odamlarni. Yoningda odamlardan bitta ham qolmas ekan. Lekin o'zing qolasan. Lekin o'zimni kuchim bilan o'zim tevalarga chiqib ketaman. Hali zo'r bo'lib ketaman. To'g'ri do'zaxga tushadigan. Qur'onda yozilgan hayotni kechirayotganim yo'q. Siz ham unaqa hayot kechiryapsiz. Bu yerda o'tirgan odam hammasi gunohkor. Man o'zimni gunohlarimni bilaman. Lekin Olloh shunaqa gunohlarimni biladi, man ham bilmayman. Bir yiqildim, bir turdim, bir yugurdim, bir yurdim. Qiynalib ketdi jonim, tashvishlarga tupurdim, peshonamga bir urdim. Hayot derkan otini, yerkan odam zotini kesib qo'yishar ekan lochinni qanotini. Kimga aytsin dodini? Kel uloqtir toshingni, tutib turay boshimni. Endi xarsang otsang ham ko'rmaysan ko'z yoshimni. Sinayver bardoshimni.